Assalomu alaykum, hurmatli qadrdonlar, kanalimiz kuzatuvchilari, YouTube ishqibozlari. Mana bugun o'sha mashhur Qo'qon Оптом стоянка bozoriga tashrif buyurdik. Eng arzon narxlarda eng sifatli tovarlarni, Xudo xolasa, qo'ldan kelgancha обзор qilishga harakat qilamiz. Sizlardan bittadan laykni bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, kuzatishda davom etasizlar degan umiddaman. Xudo xolasa, qo'ldan kelgancha real narxlar bilan sizlarni tanishtirishga harakat qilamiz. Kimga yuklarni yig'ib chiqarish xizmatimiz bor bizda. Kimga shu xizmatimiz kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, nomer qoldiramiz, Xudo xolasa. Qo'ldan kelgancha sifatli, tez yetkazib berishga harakat qilamiz. Qani bo'lmasa, boshladik. Mana birinchi bo'lib женский готовый ko'ylaklar bilan обзор imizni boshladik, Xudo xolasa. Aka, qanaqa material? HB. HB materiallar bular, a? Hop, nechi puldan, aka, narxlari? 55 ming. 55 mingdan. Ko'ylak lozimlar, ana fasonlarni ko'rib turibsizlar. Har xil fasonlari bor. Xudo xolasa. Aka, размер lar qanaqa bo'ladi? 48 50. 48 50. Ikkitalimi? Ikkitali bo'ladi? Ikkitali bo'ladi. Tashkiga bitta. Chipcha kelishadigan joyi ham bormi, aka? Kelishtirib beriladi. 55 mingdan tushib beriladi, Xudo xolasa. Заказ qilaverasizlar. Boshidaglar 45 ming. Расцветка lari. Serob aka, qaysilar? 45 ming mana shu. Bular 45 ming so'mdan ekan. Подростковый размер. Mana ularchi, bular подростковый kichkinasimi bular? Bu детский si 35 ming, mana ular 35 mingdan. 35 ming so'm. Bambuklar. Qaysilar, buni ularmi? Ana shu 35 ming. Bular bambuk materialdagisi ekan, 35 ming so'mdan ekan. Bularda ham размер i 48 50 mi, aka? Bularda ham размер i 48 50. Tushaverar ekan, Xudo xolasa. Fasonlarini заказ ga qarab o'zgartiriladimi, aka? Заказ ga qarab fasonlarini ham o'zgartirib berishaverar ekan, Xudo xolasa. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana 25 mingliklarni расцветка si ekan. To'rt xil цвет i bor ekan. Qoldirib qo'yaylik. 97 97lik 503 503 15 45. 15 45. Aloqaga chiqaverasizlar, Xudo xolasa. Mana детский ballarga. Hop, ko'ylak, shortilar. Shtamper materialdagisi. Nech puldan, opa? 12 ming so'mdan, a? Oldi tugmalilar, mana har xil цвет lari bor ekan, Xudo xolasa. Necha yosh, necha yoshga bular? 1 yosh, 2 yosh, 5 yosh. 1 yosh, 2 yosh, 5 yoshgacha ekan. Mana kattalarga-chi, kattalar. 13 mingligi bor, 16 mingligi bor. 13 mingligi 5 talik размер, 16 mingligi 3 talik, 64 gacha размер. Ha, 16 mingligi велика размер. Ha, велика. Расцветка lari bor, a? 15 mingligi 3 talik размер ekan. 5 talik. Ha, 52 dan 60 gachaligi 13 ming so'm ekan. Велика ni 16 ming ekan. 60 dan 64 gacha. 60 dan 64 gacha велика размер i. O'zimni nomerim qoldiraman, aloqaga chiqaverasizlar, Xudo xolasa. Futbolkalarimizchi, aka, nechi puldan? Futbolkalarimizmi? Ha, Qirollar 15 ming. Lakos materialli, a? 15 ming so'mdan. Turk HB 20 ming. Bular turk HB 20 ming so'm. Sariq chekadagi lakosimiz ham 14 mingdan. Bunisi 14 ming so'mdan ekan. Nima farqi bor ikkala Lakosda? Ana fasonidami? Fasonida farqi bor. Fasonida farqi bor ekan, qora bilan. Расцветка lari bor, a? Bor, Hammasi. 8 9 tadan расцветка si bor. 8 xil, 9 xil расцветка lari bor ekan, mana расцветка lari. Размер lari 52 dan 56 gacha. 52, 54, 56 3 tali. Setkalarimiz-chi, aka? 10 ming. 10 ming so'mdan. Buni ham размер i shunaqami? Shunaqa. 52, 54, 56. O bambugizchi, подростковый mi? Ha, 5-sinflarga tushadigan ikkita размер. 9 ming bular. 5-6 sinfga tushib qoladimi? Ha, 5-6 sinfga tushar ekan, 9 ming so'mdan ekan. 56 dan 60 gacha bor, 17 ming. Ha, велика ni, Lacoste Ha, 17 ming so'm. Telefon nomeringizni ayting, aka. 91lik, 91lik 150 150 33 44. 33 44. Agar aloqaga chiqaverasizlar. Rasvetkalari Serop aka. Detskilarchi? Ular 5 ming. 1 yosh, 1,5 yoshgacha. Buni Abduqodir Husanov bilan aytyapsizmi? 5 ming so'mdan ekan, 1 yoshdan 5 yoshgacha. Hop, Ular 7 ming, 5 yoshgacha. Bu 3 yosh, 5 yosh deyapsiz buni. Bular 3 yosh, 5 yoshlari 7 ming so'mdan ekan. Ular 10 ming. Birinchi sinf, uchinchi sinfga tushadiganlari 10 ming so'mdan ekan. Nechtalik размер pachkada? Uchtadan ular. Uchtali размер bo'lar ekan. Qizlarga, bolalarga ketaverar ekan. 5 ming malikalar. O tevapasi 23 ming. Qaysinisi? Ha, tevapas. Mana tevapas ekan uni ushlab turganlari. Nechi pul dedingiz? 23 ming. 23 ming so'm. Kamaytirib beramiz aka, kami bor, xudo xolasa. Bo'lishi bizda kam yo'q. Ha, bo'lishi 23 ming ekan. Telefon nomeringizni aytingchi. 97 97lik 037 037 37 13. 37 13. Mana futbolkalarchi? Futbolkalar likraligi 13 ming, 12,5 qilib beramiz. 12,5 ming so'mdan. Buni habaligi bor, 8 ming so'm. Ikkitali размер, 48 50 размер. 8 ming so'mdan ekan habaligi. Likraligi 13 ming so'mdan ekan, 48 50 ekan размер. Ikkitali ha размер lari. Ha, 9 xil цвет i bor. Расцветка lari 9 xil ekan. Ko'rib turibsizlar. Печать larni заказ ga qarab o'zgartiraveramizmi? Печать lari 3 xil, 3 xil печать imiz mana Urban, Urban keyin mana soatli bor, keyin narigi. Soatli печать, Forever печать bor ekan. Shu nimasi likra beryapsiz? Nima qilsak bo'ladimi? Печать ini заказ ga qarab o'zgartirsak bo'ladimi aytganiga qarab? Объём bo'lsa, Ha, объём bo'lsa 500 ta mingta olaman desa, o'zgartirib. Печать ini o'zini печать ini Ha, печать dan bo'lsin desa, berilaveradi. Telefon nomeringizni ayting aka. 94lik 94lik 490 490 55 22. 55 22. Mana aloqaga chiqaverasizlar. 8 mingdan. Mana tepa pastda 8 ming so'mdan ekan, 5 xil цвет i bor ekan. Qana material bambukmi? Bambuk materialdagisi ekan. Necha yosh? 3 yosh, 4 yoshga tushaverar ekan, a? Yo'q, 1,5 yoshga. 1,5 yoshmi? Ha. 1,5 yoshga tushaverar ekan. Расцветка si 5 5 xil. Bu ham sizdan, a? O'sha nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Bundan oldingi hozir nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Mana женский готовый ko'ylak so'raganlarga 40 ming so'mdan. Mana birinchidan boshlab tanishtirib ketaveringlar aka. 30 ming. Bular 40 ming, 40 ming so'mdan aka, shu qo'llari yetgan joygacha. bular 45 ming, Bular 45 ming so'mdan. 35 ming. Bag'i 35 ming so'mdan aka. Materiallari qanaqa aka bular? Bular bambuk ekan. Bular bambuk ekan. Mana bu yerda shtamp. Bulari HB, bularni shtampil ekan. Размер lari qanaqa aka bular? 52 размер. 50 52 размер da. Mana расцветка lari. Serob aka. Telefon nomer qoldiraylik aka. 33lik 165 165 22 10. 22 10 aloqaga chiqaverasizlar mana. Объём ga tushib berasiz aka. Yo'q aka, shunaqa объём dan. Oxirgi narx shunaqa. Oxirgi taqalgan narxlari shunaqa ekan. Fasonlarga e'tibor berasizlar, yoqalilar, trenddagi fasonlar chiqaverar ekan aka. Mana shtampil, shtampil selen deyiladimi aka? Ha, shunaqa. Shtampil selen tepa past so'raganlarga. Mana подростковый размер da. Nechi puldan aka bular? 35 ming. 35 mingdan. Расцветка lari 9 xilmi aka hozir? 5 ta bag'da. 4 ta bag'da ekan mana. Ro'paradanglar Leon. Bularga ham narxlari shunaqa? 35 mingdan. Ro'paradanglar Leon aka. Nechi puldan bularimiz? Buni двойка larimiz 28, ko'ylagi 33 ming. Ko'ylakni o'zi 33 ming ekan. Mana. Fasonlarga e'tibor beraverasizlar. Mana chiroyli qilib, oldi tugmali qilib chiqarilgan. Xudo xolasa, расцветка lari sevrab ekan mana. 90lik. Telefon nomerlari 90lik 306 306 13 13 63. Aloqaga chiqaverasizlar. Объемga zakaz olinaveradi aka. Nechi puldan готовыйlar? 35 ming so'mdan. Materiali qanaqa? Bambuk. Bambuk materialdagi. Razmerlari? 50 50. 50 52 ikkita razmer. Hammasi shunaqa. Ketdik o'g'lim. Lasinalarchi, lasinami? Lasinalar 10 ming. 10 ming so'mdan. Bu ham bambuk ekan, a? Markiza. Markiza deyiladimi? Ha, bambuk deyiladi. Markiza bambuk. Toshlar, toshlar har xildan chiqadi, xudo xolasa. Ha, chiqadi. Endi boshlanyapti toshlarni. Har xildan qilib chiqarib berilar ekan, xudo xolasa endi boshlanyapti sezon. Mebellar ko'payadi, xudo xolasa. Katta ishlar. Katta-katta tikilgan ekan. Melikanlar bor. Melikan razmerdagisi. HB futbolkalarchi, aka? Futbolkalar 10 ming so'm, 11 ming ana shu katta razmerlar. Velikanlari 11 ming so'mdan, обычныйлari 10 ming so'mdan ekan. Bu futbolkalar mana расцветkalari bor ekan, 7 xil, 8 xil. Объемga chiqarib beraveramiz aka, xudo xolasa. Xudo xolasa chiqarib beraveramiz. Telefon nomer qoldirib qo'yaylik aka. O'zingiz nomer turaverasiz. Bo'ldi. Xo'p, xo'p. O'zimiz tagiga nomer qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Mana yana HBmi aka bular? Shtampil, HB. Ko'ylak lozim so'raganlarga. Nechi puldan aka? 35 ming so'mdan ekan bular ham. Razmerlari qanaqa? 48 50. 48 50 razmerdagisi. Bu подростковыйlarchi orqangizdagilar? 25 ming so'mdan. Bambuk material. Nechtalik bo'ladi pachkada? Pachkalik. Necha yosh, necha yoshga u 20 ming so'mligi? 3 yosh, 6 yosh. 3 yosh, 6 yoshlilar 20 ming so'mdan ekan. Rasvetkalar chiqadi aka hali? Rasvetkalar ha, serob. Mana. Rasvetkalar boshqachalari ham chiqadi. Hozir mana shu yerda o'zida bir 20 xildan oshiq rasvetkasi bor ekan. Telefon nomer qoldiraylik aka. Bo'ldi, o'zimiz nomer qoldiramiz. Unga ham xudo xolasa aloqaga chiqaverasizlar. Yuklarni ishonchli, sifatli qilib yig'ib chiqarib beramiz xudo xolasa. Sifatlariga, cho'plariga bexijolat deyaptilar. Xudo xolasa aloqaga chiqaverasizlar. Aka, Trendtech futbolkalarimiz nechi pul? 20 ming so'mdan aka. Turk xibi ekan aka. Turk xibi. Razmerlar qanaqa? 54, 56, 58. Rasvetkalari bor aka. Mana har xil rasvetkalari bor aka. 7 xil rasvetkasi. Xudo xolasa. Mana pastda nomer qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Nike emblemaligi, Sahoba emblemaligi bor ekan. Mana detskiy ko'ylakchalar. Nechi puldan bular aka? 19 ming aka pachka. 19 mingdan pachkaga. Materiali qanaqa aka bular? Leon tozasi, konditsioner. Toza Leon, konditsioner, shtampil. Zatga. Necha yosh, necha yoshlarga bular opa? 2 yosh, 3 yosh, 3 yosh, 5 yosh. 2 yosh, 3 yosh. Fasonlari ham chiroyli qilib chiqarilgan ekan mana. Lozimi bilan ekan. 10 xildan oshiq rasvetkalari. 10 xildan oshiq rasvetkalari bor ekan, xudo xolasa. Fasonni zakasiga qarab, объем bo'lsa o'zgartirib beraverasizlarmi? O'zgartirib beramiz. Yoshini ham, yoshini ham, katta kichikligini ham kelishilsa bo'ldi, puliga. Puliga kelishilsa o'zgartirib chiqarib beraveradilar, xudo xolasa. Telefon nomerlari nechilik? 90 609 46 46. 90 609 46 46. Aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa. Nechi pul ekan bular? 20 ming so'mdan. Qanaqa material? HB bular Xitoy. HB, Xitoy HB ekan. Necha yosh, necha yoshga bular? 1 yoshdan 3 yoshgacha. 1 yoshdan 3 yoshgacha. Hozir 2 xil rasvetkasi? Ha, Yo boshqa svetlari ham bo'ladimi? Bor bulardan. Orqada boshqacha ranglar. Mana ko'klari, pushtlaridan bor ekan boshqacha svetlarida. Ishtonchalarchi? Tashalar 5 mingdan. 5 ming so'mdan ishtonchalar. Shortilar? Yubka bir yuk. Yubkami bular? Ha, yubka bir yuk. Mana. Birinchi sinfdan 3-sinfgacha tushadi. Hop. Bunimiz 3-sinfdan 4-5-sinfgacha tushadi. Kattaroqlari. Narxlarini aytaylik. Bunisi 8 mingdan, bunisi 10 mingdan. Bunisi 8 mingdan, bunisi Sakura nimasi 10 mingdan ekan. Mana, yoshimizdan bor, 5 mingdan. 5 ming so'mdan ekan. Materiallari lakos. Xudo xolasa rasvetkalar chiqadi, apa? Hamma rasvetkasi chiqadi. Hamma rasvetkasidan chiqar ekan, xudo xolasa. Bo'ldi. Nomer qoldiramiz, zakaz qilaverasizlar, xudo xolasa. Nech puldan aka? 3000 beryapti. 3000 so'mdan. Ko'p bo'lgan kelishtirib beramiz. HB? Aha, Supreme. Supreme HB materialdagi tursichalar, shortichalar, xudo xolasa. O'g'il bola, qiz bolaga tushaveradi. Necha 1 yosh, 3 yoshmi necha? 3 yoshgachalik razmerdagi rasvetkalari serob ekan mana. Bularcha aka jenskiy gapda o'yinlar. Aha. Ikkitalik, 3-sinfgacha. 3-sinfgacha ekan bular. Nech puldan aka? 25 mingdan pachkaga. 25 ming so'mdan pachkaga. Har xil gullilari bor ekan. Mana orqadagi ochiq gullilari. Oldilari varaqli, xudo xolasa. Buni atlas lozimizda shunaqa? 25 mingdan. 25 ming. Bu necha yoshgacha bu? 5-sinf, 6-sinf. 5-6-sinfgacha ekan bularimiz. O tepadagilar. Ular ham sizdanmi? Ular 35 mingdan kelin kelinlarga. 35 ming so'mdan ekan. Necha 48 50 mi razmerlar? 48 50. 48 50 degan razmerlar. Yo'q, telefonim. 77lik. Telefon nomerlari 77lik 692 692 1988. 1988. Aloqaga chiqaverasizlar, xudo xolasa. Abyomga zakaz olaveramiz aka. Qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi zakaz olaveramiz deyapti. Nech pulda pakrivallar? Pastillar, bir kishilik 30 ming, Pastillar? kishiliklar 45 ming. Bular 2 kishilik, ha? 45 ming so'm. Bir kishilik 30 ming. Bular bir kishilik 30 ming so'm. Har xil svetlari bor, ha? Resetka bor, bunalar bor. Men birinchi sinfdagilar bor. 105 ming ikki kishiliklar. 105 ming. 105 ming. 2 kishilik bular, ha? 2 kishilik. 2 kishilik. Materiali qanaqa bo'ladi bular? Jatka materiali haviyligisi bor. Jatka material haviyligisi bor ekan mana. Nalchkalar. Har xil svetlari bor ekan. Nech puldan nalchkalar? Jup 7,5 ming. Ikkitasi 7,5 ming jup. Ikkitasi 7,5. Buni ham har xil svetlari bor, ha? Mana ularga moslab chiqarilaveradi. Xudo xolasa. Telefon nomeringiz 93lik 645 645 22 22 87. Aloqaga chiqaverasizlar. Opa o'zlari zakazga qarab chiqarib beraveradi. Buni yaktachalar nech puldan aka? Mana detskiy yatovi ko'ylakchalar nech puldan aka bular? 10 mingdan. 10 ming so'mdan. Lozim bilan ha bular, ha? Ha, lozim. Necha yoshgacha? 2 yoshgacha. 2 yoshgacha ekan. Qanaqa jatka material, qanaqa material? Jatka materialda. Shortigi bilan ekan mana. Har xil svetlari bor ekan mana. Qulpinoyli, olcha gulli, naqshli mana xol-xol svetlari ham bor ekan, har xillari. Mana yana qolgan rasvetkalari. Aka 91lik 91lik 684 684 64 45. 64 45. Aloqaga chiqaverasizlar. Qancha bo'lsa abyom olinaveradi aka. Xudo xolasa. Gullarni ham zakazga qarab o'zgartirib tikib berilaveradi. Gullari serob ekan, xudo xolasa. Zakaz qilaverasizlar, telefon qilib, xudo xolasa. Mana qadrdonlar to'tiqush ham kelibdi. Savdo qilgan. Mana to'tiqush. Bu ham sotiladi. Nech puldan bular? Hop, bular 9 ming, bular 10 ming. 9 ming. Necha yoshga bular? 3 yosh 6 yosh. 3 yosh 6 yosh. 3 yosh 6 yosh. Materiali jatka? Jatka. Jatka materialdagisi. Ya lapsha deyiladimi? Jatka deyiladi bularni. Har xil gullulari, toshlar chiqaverar ekan. Ko'p olganga kami bor, kelishtirib beramiz. Ko'p olgan kami bor, rasvetkalari. Mana rasvetkalari. Kattasi ham bor. Nechi pul kattasi? Uni nechi pul amma? 17 ming katta подростковый, ana 7-8 yosh 12 ming. 17 ming so'm kattalari, подростковый 7-8 yoshlari 13 ming so'm. Telefon nomeringizni ayting. 94 94 870 870 3081. 3081 aloqaga chiqib olasizlar. Cheklanmagan miqdorda avyomda qabul qilinaveradi zakazlar. Nechi puldan bu ko'ylakchalar? 8 ming. 8 ming so'mdan. Necha yoshga bular? 5 yoshga. 5 yoshgacha tushadigan standart razmerda, jatka materialda. Esa rasvetkalari shu 5 xil, 5 xil rasvetkada. Xudo xolasa zakaz qilaverasizlar, chiqarib beramiz. Mashinalarchi lozimlar? 14 ming so'mdan. Markiza materialdagisi. Materiali markiza. Har xil toshlari bor ekan mana. Razmerlar qanaqa bularni? Velikan razmerdagisi. Katta-katta tikilgan ekan, har xil toshlilarini qo'yib chiqarib beradilar ekan. 93. Nomerlar 93lik 041 041 43 nechi? 43 64. 43 64. Aloqaga chiqing. Bunga ham nomer qoldiringlar opa. 95 95lik 854 854 94 94 91 94 91 oxiri aloqaga chiqaverasizlar. Nechi puldan aka palasalar? 9 ming. 9 ming so'mdan aka. HBmi? HB materialdagisi. Necha yoshga aka bular? 6 yoshga tushadigan futbolkachalar. Hop. Bularchi? 23 mingdan. Mana har xil rasvetkalari bor ekan. Necha yoshgacha bular? Birinchi, ikkinchi sinfga tushadigan ekan rasvetlari. Har xil svetlari bor ekan, olti xil. Pushti, qizil, yo'q. Bu futbolkalarchi? 5 mingdan. 5 ming so'mdan. Bambuk materialdagisi. Ikra. Pechatlari har xil bo'lib chiqaveradi. Xudo xolasa. Bularchi, qolganlarni ham tanishtirib olaylik endi bir yo'la. Nechi puldan bular? Bular 3 mingdan. 3 ming so'mdan. Futbolka ham o'zim bular ham? Detskiy. Futbolka necha yoshgacha bular? Yosh. 1 yoshgacha. Bular ham? Ha, bu ham shunaqa. Bular ham 3 ming so'mdan ekan. Shortlar ham 3 ming so'mdan ekan. Lapsha material, HB material har xillaridan bor ekan. Shtonlar ham. Shtonlar ham 3 ming so'mdan ekan. Telefon nomeringiz necha opa? 91. 91lik 155 155 82 82 26. Aloqaga chiqaverasizlar. Qancha bo'lsa zakaz olaveraman deyaptilar mana. Bularchi opa? Nechi pulda? Ko'ylakchalarimiz 10 mingdan 8 mingdan. Qulpinoy ham chiqdi, qulpinoy ko'ylakchalar ham chiqdi mana 10 ming so'mdan ekan. Tepani o'zimi bu? Ha, tepani o'zi Tepani o'zi jatka materialdagi 7 yoshgacha ekan mana. Har xil olcha gulli. 4 yoshga. Qaysinisi kichkina? Ular kichkinasi 4 yoshgacha ekan, 6 ming so'mdan. 6 ming bas. 8 ming so'mdan ekan, adashib ketibmiz 6 ming so'm deb. 6 mingdan qilib bera olmaysizmi? Bir mingta olaman desa. Kichkinalari bor, mingta. 2 yoshga to'rlini 6 ming Ha, 2 yoshga to'rlini ham 6 ming so'mdan ekan. 500 so'mdan tushib berasiz, yana aytgan narxingizdan xudo xolasa. Tushib berarlar ekan 500 so'mdan. Telefon nomer qoldirib qo'yaylik. 94lik 557 557 70 85 aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa. Bu maykachalarimiz-chi? Tepasi 6 mingdan. Tepa pas ekan 6 ming so'mdan. HB materialdagisi. Mana. 6000 so'mdan eng arzon narxlarda har xil svetlari bor ekan mana. Necha yoshgacha bular? 3 yosh, 5 yosh. 3 yosh, 5 yoshgacha tushaverar ekan, Xudo xolasa. Qaysi 5000ligi? Mana addatonisi 5000 ekan. Aloqaga chiqaverasizlar, pastda nomer qoldiramiz. Yuklarni yig'ib, tezda yetkazib berishga harakat qilamiz. Ishonchli holatda, Xudo xolasa. Telefon qilaverasizlar. Mana palasi. Xabar materiallar bular? Ha, xabar. Xabar material degisi. 6 xil rasvetkasi bor ekan. Necha yoshga bular? 2 yoshgacha. 2 yoshgachaligi. 6,5 ming so'mdan, a? 6,5 ming so'mdan deyaptilar, Xudo xolasa. Aloqaga chiqaverasizlar, nomer qoldiramiz. Bu sotilganlarmi endi bular? Ha, ular sotilgan. Sotilib o'tsinlar. Choklari tekis. Shortilari ham katta-katta ekan. Pechatlarni boshqacha ham qilib beraveramizmi zakazga qarab? Ha, urib beraveramiz. Pechatga ham boshqacha pechatlar ham urib berilaver ekan, Xudo xolasa. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana futbolkalar. Xabar materialmi aka bular? Ha, Nechi puldan? Uchtalasi 6,5 ming. 6,5 ming so'mdan ekan. 3, 5, 7 yoshga tushadi. 3, 5, 7 yoshgacha tushar ekan. Buni eng kattasi? Ha, eng kattasi 50, 52. Alohida razmermi bu? Ikkita razmer. Nechi pul bu? 8 ming. Bunisi 50-52 razmerdagi 8 ming so'mdan ekan. Bu kichkinadan bir 7 xil rasvedkasi bor, bunda 6 xil rasvedkasi bor qizlarga. Bunda 6 xil rasvedkasi, bunda 7 xil rasvedkasi bor ekan. Bunda ham 6 xil rasvedka bor. Bu nechi pul? Bir xil 8 ming. 8 ming so'm ekan. 10 yosh 12 yoshgacha. Bu o'g'il bolalarki, bu qizlar kelganda shunday aka. O'g'il bola, qiz bola bor. O'g'il bola, qiz bola bor ekan. Telefon nomer qoldiraylik aka. 88 88lik 729 729 34 44 aka. 34 44. Aloqaga chiqaverasizlar, Xudo xolasa. Zakaz qabul qilinaveradi. Nechi puldan opa shortilarimiz? Mo'la funti. Lakos 15 ming. Funti 14 ming. Plashovka 10 ming so'mdan. Mana rasvetkalari. Necha razmerlari? 52, 54, 56 razmerdagi. Mana lakoslar. Mana bu pechatlarni boshqacha ham qilib urib berilaveramiz zakazga qarab. Zakazga qarab pechatlari har xildan qilib urib berilaverar ekan. Mana hurmatli qadrdonlar, aloqaga chiqaverasizlar. Nomer qoldiramiz pastda. Zakaz qilaverasizlar, Xudo xolasa chiqarib beramiz ularni. Cheklanmagan miqdorda. 2 yoshdan Mana nimagacha? O'zim ko'rinmayapti. 2 yoshdan 7 yoshgacha. 7 yoshgacha mayka to'singlar mana. Xabar materialdagi o'g'il bola qizlarga mana har xil rasvetkasidan bor ekan mana. Pijama bor. Pijamalar nechi pul? 17 ming. Ochig'i bormi? To'rt yosh, 6 yoshga tushar ekan pijamalar. Nechi pul oxirgi narxi объемga? 17 ming so'm. O'g'il bolalarki ham bor-a? Ko'klardan ham, o'g'il bolalarkidan ham bor ekan. Nechi xil? 10 xil. 10 xildan oshiq rasvetkasi bor ekan. Aloqaga chiqaverasizlar, Xudo xolasa. Mana. Mayka turshuklarimiz narxi 11 ming so'mdan ekan mana. Har xil rasvetkalari bor. Cheklanmagan miqdorda zakaz qabul qilaveramiz, Xudo xolasa. Pastki nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Nechi puldan bu atlas? 12 mingdan. 12 ming so'mdan ekan. Atlas ko'ylak lozimlar. 11 ming qilib berishyapti. Optimga 11 ming qilib berishyaptilar ekan. Xabami? Shtampil ekan, ha? Shtampil material deymiz. Bunisi 13,5. Qaysi? Yoqaliklari. Yoqaliklari 13,5 ming so'm. 3 yosh, 5 yosh. 3 yosh, 5 yosh ekan. Razmerlar. Telefon nomerlari 94lik 442 442 87 87 70. Aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa cheklanmagan miqdorda zakaz qabul qilinadi, api. Zakaz olishaverar ekan, xudo xolasa. Kattaroq 15 ming. Buni pastki qatori 12 ming so'mdan ekan, kattaroq yoshdagilarniki 15 ming so'mdan ekan. Shtampilmi bu ham? Shtampil ekan. Necha yosh, necha yoshga tushadi ham? 1-2 yosh, 3-4 yosh. Pastkilar 1-2 yosh, tepadagilar 3-4 yoshga tushar ekan. Telefon nomerlari 90lik 570 08 91. Aloqaga chiqaverasizlar, cheklanmagan miqdorda zakaz qabul qilinadi. Nechi pulda aka bu gotovylar? Bularni 38 ming beryapmiz. Material Singapur. 38 ming so'mdan ekan. Materiali Singapur. Razmerlari qanaqa? Razmer standart bo'ladi, 46 dan 52 gacha tushadi. Standart razmerda tikilar ekan, 46 dan 52 gacha razmerga tushaverar ekan. Mana materialimiz bu. Abaya fasonda. Abaya fasondagisi. Bularimiz 100 mingga 3 tadan shtampil. Pachkasi 3 ta ular pachkada? 100 mingga 3 tadan-da. 100 mingga 3 tadan ekan. Har xil rasvetkalari bor ekan, ha? Bularchi toshchilar oldi Bu toshlar. toshlarimiz Belmando. Material Belmando. Bularni 65 ming beryapmiz. 65 ming so'm beryaptilar ekan. Razmeri 46 dan 54 gacha tushadi. 46 dan 54 gacha tushaverar ekan. Mana rasvetkalari necha xil? Rasvetkalari bor, 6-7 xil bor. 6-7 xil rasvetkasi bor ekan. Xolasi. Telefon nomerlari 91lik 097 097 55 55. 55 55 aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa cheklanmagan miqdorda zakaz qabul qilinaveradi.